Surxondaryoda haydovchi yo'l patrul xizmati xodimini avtomobil kapotida 4 kilometrgacha sudrab ketganligi bo'yicha video xabar tarqaldi va ushbu tasvirlar yo'l patrul xizmati xodimining body kamerasiga muhrlangan bo'lib, ijtimoiy tarmoqlarda muhokamalarga sabab bo'ldi. Ammo xodimning hayotiga xavf soluvchi ushbu holatni oqlab bo'lmaydi va qoidabuzar haydovchi qamoqqa olindi. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Haydama dedim senga. Bekor qildim la uka, bekor qildim. Qumqo'rg'on tumani Surxon sohili mahallasi hududidagi ichki yo'lda fuqaro boshqaruvidagi Lacetti rusumli avtomashinada yo'l harakatlari qoidalariga amal qilmasdan yo'l patrul xizmati xodimining buyrug'iga bo'ysunmaydi. Bu esa kutilmaganda mashina ro'parasida turgan xodimning qiyin ahvolda qolishiga olib keladi. Viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi yo'l patrul xizmati inspektori Saftor Mo'minov Sherqo'zi tomonidan harakatga xalaqit berib, yo'lning qatnov qismida noto'g'ri to'xtab turgan transport vositasini to'xtab turgan joyda haydovchidan tegishli hujjatlarni so'raganligida va qoidabuzarligini tushuntirgan vaqtda haydovchi yo'l patrul xizmati xodimining qonuniy talabini bajarmasdan voqea joyidan ketib qolishga harakat qilgan. Shu paytda transport vositasini oldida bo'lganligi sababli inspektor avtomashinani old qismiga osilib qoladi. Hozirda viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ul xodimlari tomonidan ushbu holat yuzasidan xizmat tekshiruvi tayinlangan. 3-4 kilometr masofagacha mashina kapotida xuddi shu yo'sinda borgan yo'l patrul xizmati inspektori yo'lning burilish jarayonida uni yiqitib, tan jarohati yetkazib, hodisa joydan qochib ketgan haydovchining harakati evaziga shifoxonaga yotqizilgan. Qumqo'rg'on tumanida yo'l patrul xizmati inspektoriga nisbatan sodir etilgan holat yuzasidan tuman prokuraturasi tomonidan tergov qadar tekshiruv harakatlari olib borildi. Tergov qadar tekshiruv harakatlari natijasiga ko'ra, holat bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 219-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozir dastlab tergov harakatlari olib borilmoqda. Jinoyat ishining tergovi davomida bir nafar shaxsga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Malohat Mingliqulova, Mirkomil Majidov, Surxondaryo, Yoshlar.